Tembel misiniz? Sınavdasınız. Boy musunuz? Sınavdasınız. Allah birimizi tembel kılır, birimizi boy kılırsın. Biz öyle miyiz? Tembelde tembelin havasmaz. Üyem çok kapır, yaş yaşak iskeledir. Ligin Allah birgen külden bir tiyin kaçır. Sizi bir tiyiniz menge, beni bir tiyinim sizi ötüp etkomeydi. Kudu sizi rızkız menge ötüp etkomegen dek. Hamma Allah takdiratı da barını aladı. O hammasi sınav, nima bilan? Qani shukr qilarmikin, o'zidan ketib qolmasmikin, bundan qana foydalanarkin. Alloh pulni qumor o'ynagani bermaydi. Bugunchi bugun. Kundan kunga ko'payib boryapti. Biz kundan kunga gapiryapmiz, lekin kundan kunga ko'z yosh to'kayotgan otalar, onalarning soni ko'payyapti. Sababi bolasini internetdagi qumorda yutqizib, mashinasini, uyini, firmasini yutqizib sotib olayotganligi haqida ota-onalar dod deyan. Ota-ona bexabar ketdi. Ha, bizda firma yo'q, do'kon yo'q, mashina yo'q. Nima bo'ldi? Qumorda yutqizdi. Olamni kim yaratdi? Alloh yaratdi. Shu olamga kim bizni kim yaratdi? Alloh yaratdi. Shu olamda yashaydigan sizu bizga nimalar foyda, nimalar zarar? Alloh taqa hech kim bilmaydi. Alloh dinini shuna shakllantirib berdiki, bizi oralarimizni nima buzsa, bizi oralarimizda urushga nima sabab bo'lsa, siz bilan meni bir-birimizni nima xafa qiladigan bo'lsa, nima kasal qiladigan bo'lsa, nima xor qiladigan bo'lsa, Alloh Qur'onda qima buni dedi. Zapirishon qilib qo'ydi bu narsalarni. Mumkin emas dedi, chunki Alloh biladi bizi nima xor qilishini, nima zor qilishini, nima sharmanda qilishini, nima kasal qilishini, nimalar siz bilan meni oramizda talpa bo'lib urushtirishini Alloh bilgan uchun Qur'onda hammasini qaytarib qo'ydi. Alloh qaytargan amallarni bitta-bitta eslab o'tinglar-da. Yo o'zingizga, yo jamiyatimizga, yo zurriyoda avlodimizga, yo pulimizga, yo jamiyatimizga, yo o'zimizga, yo sog'lig'imizga nimaki zarari bo'lsa Alloh shu amallardan qaytardi. Qumor nima ekan mana hayotda ko'ryapsizlar. Balkim o'zlaringning o'rtalaringda bordir, qo'shnida bordir, qarindoshda bordir. Shu qumor balosiga yo'liqib qancha-qancha zarar ko'rgan. O'zini o'ldirayotganlar chiqyapti. Qarzini to'lashga ko'zi yetmaganligidan joniga qasd qilyapti. Ha, bugun bizning muammoimizni jonimizga qasd qilishimiz yechib beradi o'ylaysizmi? O'zini o'ldirgan jannatga kirmaydi dedilar-ku Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Qumor o'ynaganga Allohning g'azabi, Allohning la'nati yog'iladi dedilar-ku. Bugun shu qumorda xo'p internetda o'ynayapti. Internetdan tashqari qumor o'ynayotganlar. Biri yutadi, biri yutqizadi. Yutgan xursand, yutqizgan xafa. Yutqizgan nimani yutqizdi? Xotinini, bolasini, dadasini, onasini, rizqini qiydi u.